Shineraga keldik do'stlar. Yangi mashina chiqdi. Men omad tilayman. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Ana nima desa bo'ladi? Mehnat qiladigan mashina ekan. Pul topadigan mashina ekan. Soqqali mashina. Omad, ha, soqqali mashina. Yangi yotaramiz, Alloh taolosi. Xudo xolasa. Bekor kelmadim, men pitseriya hamga olmoqchi bo'lib keldim-da. Orqaga xaladerni o'rnataman dedim. Xullas, bu yoqqa keyin endi sekret yo'q. Baxiy, soqqali. Bu yoqni o'chiramiz. Joriy salom bo'lsin. Rahmat. BARAKOT YouTube kanali qadrli obunachilari, do'stlarimiz, sizlar bilan yana bir avtomobilga doir videoda ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Ko'rib turganingizdek, O'zbekistonda birinchi bor bo'lyapti ekan bunaqa avtomobil stavkasi. Shinreyga tegishli, ya'ni sochi bundan tashqari qolgan avtomobillarda bo'lgandir, lekin Shinreyda birinchi marotaba bo'lib turibdi. Xo'p, bu joydan eng qiziq joyi mana buni narsa ekan. Keling do'stim, ko'rsatib o'taylik. Eng qiziq narsa mana shu bugungi qahramon desak ham bo'laveradi. Xudo xolasa buni ochilishini video davomida ko'rasizlar. Undan tashqari avtomobillarga skidkalar ma'lum bir miqdorda i qiziqib ketib olsak, ta mashinani prizga qo'yib yuborishar ekan. Ya'ni shu yig'ilgan odamlardan bittasi yutib olishi mumkin bo'lar ekan. Ko'rib borasizlar, video davomida sizlarga batafsil ma'lumotlar bilan yetkazishga harakat qilamiz. Ko'plab blogerlar ko'rib turibsizlar, juda ham ko'tarinki bir ajoyib kayfiyatda. Hamma yetib kelgan bu joyga, demak, videoda boshlaymiz, kuzatuv sizlardan bo'ladi do'stlar. Obunachilarimiz battarcha to'palay boshqa bo'layotgan ekan, avtosalon xodimlaridan birini topdik, Nodirbek akamiz video davomida sizlarga avtomobillarda qanday o'zgarishlar bo'ldi va narxlarda o'zgarishlar bormi va taqdim qilinishi mumkin bo'lgan avtomobilda qisqacha texnik ma'lumotlarni beradilar, Nodirbek aka. Kelingiz, hamnaqa. Mikroavtobusimiz 11 tali. 11 tali mikroavtobus. Bu ham zavodskoy gaz bilan o'rnatilgan, bu ham adli benzinlisi ham bor. Ikki xil variantimiz bor. Oldingidan farqlari haqida yaxshi bo'ladi. Ulari o'sha ichkari magnitola, konditsioner, salonlar o'zlari kelgan. Polni komfort bo'ldi. Aha, bularda o'zgarish bor. Gaz balon narxlarimiz 15600 dollar. Gaz baloni bilan gaz zavodskoy Xitoyda o'sha zavod o'zi o'rnatilgan. Qul bo'lib ishmas. Benzin variantimizda bu 15500 dollar, farqi 100 dollar. 100 dollarga sizlar benzinli avtomobil olishingiz. Bu 11 tali. Aha, buni 15600 dik kafolat haqida ham aytib o'tdingiz. Hozir kafolat. Bizda 2 yildan 40000 km. 40000 km. Qanaqadir muammo bo'lsa, kelar salonimizga. Hamma servis xizmatlarimizda bor, zapchasi o'zimizda bor. Restorat salonida shuna. Agar o'zingizlarning ishlaringiz bilan minadigan bo'lsangiz, sizlarga 1000 qo'l keladi. 2 yil qo'l keladi. Agarda sizlar kira qiladigan bo'lsangiz, yo unisi yo bunisi. Xuddi shunaqa. Endi nima qahramon haqida texnik ma'lumotlar. Da, bu T30 modelimiz hozir kutilyapti ochilish, hamma kutib mashina ochilishi qanaqa? Model T30. Da, yangi modelimiz o'zgarib kelgan. Vobshe salon kojinik, bunda ham xuddi konditsioner o'zgarib kelgan. Motorlari ham kuchaytirilgan, 1.5. Oldingi modelimizda 102 ta edi o't kuchi. Bunda 115 ta. 115 ta. Da, o'zgarib kelgan. Motor o'zgardi deganda yana bir tomoni. Savol bor menda, bunda zipchatimi yoki sepmi? Remel emas. Hali muhim jihatini sizlarga aytib o'tyapman, ya'ni avtomobilimiz sepli, seplida. Injektor motor. Sizlarga muammo qilmaydi. Injektorli motorga ega. Mana. Buni puli qancha chiqdi? 14000 dollar. Avtomobil sizlar bugun ko'ramiz. Tashqari bu tomonda ham avtomobillarimiz bor. Modelimiz endi modelimiz bu gruzovoy. Gruzovoy, mana. Bu T50. Lekin oldi hali amerikanski anaqalar berar ekan. Shirali tikka chiqqan Cadillac tikida. Shunaqa. Juda chiroyli. Qo'shma bo'lgan ekan. Ikkita gaz bilan o'rtaga zavodskoy gaz bilan o'rnatilgan. Zavodskoy Xitoyda o'zi zavodda o'rnatilgan. Benzinligi ham bor. Ha, benzin. Benzin ham gazda ham bu. Hozir ikkovsida ham yura oladi. Xuddi shunaqa da, bemalol. 100 km ga benzin 10 ta sarflaydi. 100 km. Agar pul topar avtomobilga, menimcha zo'r do'stlar. 3 ta uchib ko'taradi, juda katta bagajiga ega. Bormas ustimiz bo'lsa. Endi narxi buni 21200 dollar. 21200 dollar. Nimasi? Podyomimiz. 3 tonna uchib ko'taradi. 3 tonna uchib ko'taradi. O'zbekni 3.5 4 bosaverasizlar. Mana javob beraveraman shu joyiga. Shunaqa. Undan keyingisi 21200. Dubl kabina. Bu da dubl kabinamiz. Bundan ham xuddi shunaqa orqasi qo'shma balon, zavodskoy gaz balon. Bu 5 ta o'rinda qilyapti, dubl kabina. 5 ta o'rinda. Buni oldi mordasi shunaqa amerikanskan Cadillac sifatida. Zashitliklar bu oldingi modelda yo'q edi. Ha, yangilik bo'ldi. Yangi modellar o'rnatilib kelgan. Undan keyingiz dubl kabina qaysi modelda dubl kabinasi? Bu T32 modelimiz dubl kabinasi. 32 ta dubl kabinasi ekan. Da, bu
modellarga e'tibor bersangiz, ham otlari BMW kompaniyasi shartnoma orqali chiqqan bu. Shunaqa BMW M-lari, da. Shuni kidallarga o'ralinmang-a. Sal shartnomalar ostida oling. Ishlab chiqilgan o'sha yaqinlar. Protivatumanli galogenli farang bor. Galogenli yupalar bilan, do'stlar. Buni narxi 15 ming dollar. Bu ham restalling. E'tibor bersangiz, salon qismini ko'rsatib. Salon. Ari tomondan chiqing. Och ko'rsatsam bo'ladi. Yani, sal qorong'ilik qilayotgan bo'lishi mumkin. Salonimizda kojini salon etib bersangiz. Oldingi aniq materiali, hozir kojini salon. O'sha parfirovni, o'sha magnitola, konditsioner, elektr zamok bor. Bo'ldi. Komfort uchun yonlangan, komfort beriladi. Komfort beriladi. Komfort xohlaykin. Yuk tashiyman, shunda tresilik qilaman. U 1.5 tonnagacha ko'tara oladi. 1.5 tonnada top ko'tara oladi. Sizlarda, misol uchun kuzatuvchilarimizga bir narsani aytaman. Labo'da topadigan puli vaqti bor, misol uydagi chentrasi bor odam labo minadi. Ya'ni sizlarga uchini osalang, ancha-ancha komfort beradi va soqqani qila olasizlar. Xo'p, menimcha Nodirbek akamiz birovga nima, anaqa istagan sahibani topdi. Nodirbek aka, sizga eng katta rahmat deyman. Alloh taolo tani joningiz sog' qilsin, joningiz omon bo'lsin. Menimcha ma'lumot bo'ldi. Undan tashqari endi sizlarga beradigan ma'lumotlarimiz hozir bitta. Avtomobilni ochilishi, o'sha ochib yuborishdi. Xo'p, ko'rib borasizlar, undan tashqari ma'lumotlar berib boramiz. Hammanglarga rahmat. Kuzatishda davom etinglar.